Assalomu alaykum avtobozor obunachilari. Mana bugun Namangan viloyati Norin mashina bozoridan sizlar so'ragan Lada Vesta, Lada X-Ray, Captiva, Cobalt, Gentra, Nexus 3, xullas qo'yingki bozorga chiqqan barcha turdagi mashinalarda hamda kommentariyada eng ko'p so'ralgan mashinalarni so'mka qildik do'stlar. Marhamat videolarimizni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar. O'sha Lada X-Ray ni egalaridan o'sha o'zlari bir kun salondan olib chiqib, menga ardonlardan egalaridan ham so'mka qilganmiz. Videolarimizni yoqsa albatta like bosib, kommentariyada chiroyli fikr va mulohazalar yozib qoldirasizlar. Keyingi videolarimizni albatta qanaqa mashina chiqarishimizni yozib qoldiringlar. Videolarimizni tanishlarga Imo, Telegram, Anaglasi, har bir gruppalardan, kanallardan podelsa qilib qo'yish ishlaridan chiqmasin. Assalomu alaykum, Sofsavdo internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Milokstor 800 rubldan sotyapmiz. Saminova semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi, Qozog'istonda ochildi, Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joynamozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi, butun ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbehlari bo'ladi, zamzam suvlari, joynamozlari ham juda kashisli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikan, yo'qmikan deb ikkilanib o'tirmang, bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. Rejalik xildan ortiq dori-darmondan odam sog'ligiga kerakli hamma narsamiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, avtobozor obunachilari. Ko'pchilik kommentariyada Lada mashinalardan chiqaring deganlar uchun Namangan Norin mashina bozoridan Lada Vesta Cross i Lada X-Ray Cross ikkitasi birdi. Hozir ikkalasini ham bir chekidan e'tiborlaringizga ma'lumotlarini havola etamiz. Birinchi Lada X-Raydan boshlaymiz. 2019 yil noyabrda ishlab chiqarilgan ekan. 32 ming, 35 ming yurgan deyapti. Hozir bir qator salondan analik kiritamiz. Kraskalari mashina benzinda ekan. Narxini ham eshitdinglar, 13.5 ming kami bor kelishiladi. 37 ming probeyda. Ha, restovka mashinada. Ko'rinib turibdi. Atak boshqa joyda yo'q. Yo'q. Kraska, petno yo'q. Toza. Yo'q, toza. 37 ming yurgan. Mexanik korobka nechinchi pozitsiyasi bo'ladi? Oxirgi pozitsiya mexanik korobka. Mexanikani oxirgi pozitsiyasi. Demak, bularda X-Ray'da bilasizlar, sport rejim bor, eco rejim bor. Balonlar yaxshi. Xullas, balonidan chiqim yo'q mashina. Salondan ko'rsatib qo'yamiz. Xo'p, yurgani 37 ming deb aytib o'tilyapti va bu yerda monitori, korobka aytib o'tilganidek mexanik korobka, o'rindiqlar qiziydi va rejim, sport rejim bor. Mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsa, eco bor, sport bor. Xullas, shunaqa. Salon jihozlangan ekan. Aka, buni to'lov usullari qanaqa bo'ladi? Orqa o'rindig'i ham tiziydi ekan-a, demak, orqa o'rindig'i birinchi nima, mexanik korobkaning 3-chi pozitsiyasi. Faqat naqqa sotilami yo barter variant qilib bera olasizmi? Barter variantsa, hokazo sotaveramiz. Ha, zapaskalar tushmagan. Zapaskalar tushmagan, ham yo'q joy-joyida. Texnik holatini yaxshi deyapsiz. Balon kulish, ham yo'q joy-joyida. Hop. Mashinani ideal holatda. Ko'pchilik bu o'tgan safargi deyishimki yo'q, o'tgan safargi chiqa, o'tgan payshanba kunida chiqargan 45 ming yurgan, uji sotilibdi, uji sotilibdi. Xolasalaringiz qanchaga sotilgan deb aytib qo'yamiz. Bu yangisi ekan, birinchi bozori. 13.5 ming kami bor kelishamiz deyapti. Aka, ma'lumot uchun nomingizni aytib qo'ying. 94 kod bilan 109 0307 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotini egalaridan olasizlar. Aka, o'tgan safar 45 ming yurgani qanchaga sotildi? 13300 ga ajdaniga sotildi. 13300 dollarga nima deydi? Ozmoz yetmay qolgan joyini ajdaniga berdingiz. Aha. Xo'p. Keyingisi Lada Vesta Cross 19 ming. 19 75 ming yurgan, 16 ming 18 ming. 18. Yozib olmi? Yozib bor 90 ta. Demak, tayyor 90 ta temir metal qo'yib qo'yildi. Yurgan qancha dedingiz? 75 ming. 75 ming yurgan tozami? Orqa kapota petno bor. Hozir bir qator salonni ko'rsatib qo'yaman. 75 mingmi, 78 ming yurdi deb eshitdilar do'stlaringiz. Xo'p. Qog'ozlar tayyorlangan. Chinordagi yozuvlarni sizdan ko'rinishi va choylari joylari bilan. Nima deydi? Balonlar yaxshi, gazi bor deb aytib o'tyapti kelar. Salondan ko'rinishi mana. Hop, monitor, mexanik korobka, o'rindiqlar qiziydi bilasizlar. 70 qancha ming ham yo'q, xullas 70 mingdan oshib yurgan. Yo'q, gazi ham o'sha 4-chi paketlikni itdan emaski. Sotiladigan avtoradan.
injektorlik. Metan qo'yilgan. Panisasiya 3% ekan. Ko'ryapsizmi? Orqa o'rin bular ham qizidiganidan. Kraskasi mana mana shu orqada bilinib turibdi, mana rektovka ham shunaqa. Mana bitta. Qoidalarga qat'iyan rioya qilaylik. Yozi mana bu yoqda 90 tali temir metan ekan. Xo'p, orqadan ko'rinishi tagida zapas balon, dam kiratuvchi hammasi joy-joyida. Xo'p. O'sha qobuzlarga tushadigan 90 tali metandan qo'yilgan ekan. Baqateriya. Yo'qmi aka? Yo'q. Hozir buni narxini bilamiz, ma'qul kelsa bir ham egalariga aloqaga chiqasizlar. 13 ming. Kami bor kelishlari. Aka 13 mingdan o'tib beriladi bu? O'tib beraman deydi. Ha, bo'lib berish ajdanasi bo'lmaydimi? Yo'q, bo'lsa narxiga to'lanadi. Imkon qadar narxga sotiladi. Xo'p, ma'lumot uchun nomeri o'sha 90 4 kodi bilan 109 0307 raqamlariga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotni egalaridan olinglar. Buni ham muammosi yo'q. Oladi minnatdor bo'lasiz. So'ragan dokumentni berilaveradi, texnik holati yaxshi, kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqa olasizlar. Avtobozorda Inamarka mashinalaridan Magnus dedingizmi? Magnus. Qaysi firmaniki? O'zi Magnus aslida firma. Koreyski mashina Devo. Xo'p. 2002 yil ekan, kirasiyasi bitta krillada dedingizmi? Deserokamiz bor. Krilla bilan ishlaydi, ikkita detalda. 200 kilo go'sht. Yurgani qancha bo'ldi? 384 kishilik edi. 350 ming yurgan. Yangi, kompleks holatda. Gaz bormi yo benzindanmi? Ishlatiman beradi. Gaz qo'yib bo'ldi. 100 tali gaz bor. 100 tali gazda qo'yib bo'ldi. Texnik holati yaxshi. Balonlari ham yangi, yaxshi ekan. Balonda chiqim yo'q. Salonni ko'rsatib qo'yamiz. G'ish bo'ladigan. Xo'p, salonlar mana. Beton qo'yadigan, yaxshi ishlaydigan ustalarimiz bor. Ularda multimedia bor. Korobka mexanika ular ekan, polvon. Beton qo'yadigan, yaxshi ishlaydigan. Yo'da media tizim Pioneer. G'ish bo'ladigan ustalar. Antiradar, yana nima bilan aytamiz shu? Brigadalarimiz bor, kelinglar. Orqalar ham mana keng ekan-da. Hamma yo'g'i. Kompleks holatda. Lasettilar ham kengroq ekan-da, bu. Kelinglar. Beton qo'yadigan. Xo'p, aytib o'tirdim mana 100 tali temir metani. Metan gazlari bor ekan. Tagida mana uy zapas balonlari, mana bu ham chiqib ketdi. Ha, biz qo'ydik. Mana tiqib qo'ydik zapas balon mana joyida. Xo'p. Bu 1000 metr balonlari. Klassik. 14 li armatura bo'lsa qanday? Mana hozir Magnus klassik bilarga deb bor. Qancha yuradaki bitta dollar olsa metanda 350 yuradi. Yo'q. Motor necha chapiyon buni? Buni 1.5 bo'lsa kerak mikinda? Hozir uni biladi. Motor necha? 2 chapiyon. Endiga lampa mashina kerak. Motorda rasmiy to'g'ri aka. Lampa mashina bo'lsa kerak, mana bu kerak. Faqat ishga beriladi. 30 tali balonchilik balon bor, metan tepar. Biz hali so'z gibridga o'xshab ketar ekan ko'rinishda ham. Shunaqa. Sons motor. Faqat abyomi kattaroq. 2 litrli dedingizmi? Xo'p, akkumulyator. Ular texnik holatini yaxshi deyapsiz-a? Gazini edi. Ular ustaga ish tushmaydi olib. Narxini qancha so'ralyapti aka buni? 6.5 ming kami qilib beriladi. Kelishlarda xonasi bor. Faqat naqdga sotiladimi yoki barter variant bo'laveradimi? Naqd. Hurmatli aka. Ma'lumot uchun nomer aytib qo'ying. Adasi 97 kod bilan 592 50-77 raqamlarga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni o'sha raqamlardan olasizlar. Hali ko'pchilik taniydigan hali Shokit aka radio uzilda gapiradigan aka mana bu yoqda, ko'rib ham qo'yoringlar. To'xtamay gapiradi o'sha aka. Barcha turdagi telefonlar ko'cha bilan bermaganingizmi? Kesib olish sharti bilan. 5 mingga yo'q. 5 mingga sotib oldim. 5 mingga qo'shganga berasiz. Kaliforniya. Eshitdingiz do'stlar. Captiva'lardan bo'lsa deganlarga marhamat. 2009 yilda oxirida ishlab chiqarilgan Captiva. Ko'ryapsizlar do'stlar. Xo'p, kraskasini ikkita detalda petno deb aytib o'tishyapti. Hozir bir qator aylantirib ko'rsataman. O'zgartirish kiritib qo'yilgan mashina ekan. Ko'ryapsizlar. Xo'p, balonlar ham yaxshi. O'rtacha holatda, yap yangi emas, eski emas. 20 razmerli mana bunaqa diskka balon taqib qo'yilgan. Ko'rasizlar, razmer 20. Xo'p, gazlari borgan, ularni ham ko'rsatamiz. Kraskasi mana shu yerda. Petno i mana shu orqada ikkita detalda petno deb aytib o'tilyapti. Hozir ularni ham bir qator ko'rsatamiz. Salonlar mana masalan, xo'jinning saloni. Orqadan ko'rinishi stoplar ham boshqacha. Svetda rangini aytyapman endi do'stlar. Bilasizlar, bu 3-2 kabinli motorda bo'ladi. Tagida mana o'zi ep propan ekan do'stlar, gazi 65 talik o'sha tabletka propan balon joylangan ekan. Adashmasam, redaktor italyanski bo'lish kerak.
Aka propan ekan-a gazi? Ha, propan. Propan 4-chi paketini 7 chiqmaydigan ondan, ha? Yo'q. Yurganda 115 ming deysizmi? Ha, yurganda 115 ming. Qanday bu? Mana ko'rasizlar, 115 ming. Uyda turgan mashina. Rasxodga chidamasdan minmagansizlar, uyga qo'yib qo'ygansizlar. Buni o'rniga o'sha Gentra Cobalt'ni minib keldi, ko'rishni bitirgansizlar. Xo'p, narx qancha endi buni? Narxi 11.5 deb beramiz, aka. 11.5 kami bor kelishlar. Dehqonchilikmi sizlarga bu? O'zingizlar nomingizda foydalanuvchi emassizlar. Nechta pul bermadinglar buni ertalab so'raganlarga? So'rashyapti, variant so'rashdi, ozroq puli bor ekancha, dadaroq pul bo'lsa. Demak, boshlanishiga ozroq bergancha kelisha olmadinglar. 11.5 kami bor deb. Nechta pul puli borga berib yuborasiz buni? 5-6 ming puli borga kelishaveradi. 5-6 ming dollar puli borga variantga ham kelishaveradi. Xo'p. Nomeringizni aytib qo'ying bo'lmasa. 93-lik. 93 kodi bilan 249 7494 raqamlariga telefon qilishib, batafsil ma'lumotni o'zidan olishadi. Xo'p, aka buni motorlari, hadavoy korobkalari yaxshimi, chiqimi yo'q mashinani? Yo'q, chiqimi yo'q. Oladi minadi. Oladi minadi, olasa, ustiga ish tushmaydi. Ish tushmaydi. Gazam mana bu yerga metan ham yo'q. Ya, mana benzinlar o'chirib, tayyor propanni qo'yib, benzin o'chirib minib yura oladi. Vazaqa propanni yutib soladi. Bozoringiz bo'lsin. Eshitdilaringiz do'stlar, ma'lumotlarni imkon qadar yetkazdik. Agar ma'lumotlarida chola joylari bo'ladigan bo'lsa, batafsil ma'lumotni aytilgan raqamlarga telefon qilib, egalarini olasizlar. Dehqon egalaridan ekan mashina. Kommentariyada Lada X-Ray'larga qiziqib turibman, olmoqchiman, ko'proq chiqaring degan yurtdoshlarim uchun maxsus Namangan Norim mashina bozoridan Lada X-Ray'ni qop-qora rangdagisi 2019-yilda ishlab chiqarilgan ekan, 33 ming probeyda, mashina benzinda gaz qo'yilmagan, texnik holatlari yaxshi deb aytib o'tyapti egalarimizga, balonlari ham yangi ekan, yaxshi ekan. Xo'p, yumshoq balonmi aka u? Yumshoq balon. Hali 5 ming yurmadi yangi balonda. Xo'p, kraskasini toza dedingiz. 33 ming yurgan. Nechinchi pozitsiyasi bu? 2-chi pozitsiya. Mexanik korobka. Xo'p, salonlari. Xo'p, chexol taqib qo'yilgan. Yurgani mana 33725 km yurgani ko'rsatyapti mashina. Bu yerda mana Bluetooth'lik media tizim. Ko'rasiz, 2-chi pozitsiya bo'lganligi uchun media tizimda farqi bor. Agar bu 3-chi pozitsiya bo'ladigan bo'lsa, mana shu monitorlik, ana nima deydi, GPS navigatsiyalik media tizim bo'lasiz deb. Bu yerda mana lekin ikkinchi pozitsiya bo'lishiga qaramasdan rejimlari bor. Eko rejim, sport rejim, i korobka mexanika. Xo'p, korpus solingan. Motori 1.8 obyomli motorda. Xo'p, ko'pchilik o'ylanadi, Lada X-Ray'larni yoki Lada mashina qanaqasidan olay deb o'ylanishadi. Men tavsiya qilasdim, olsanglar yo mexanikasini olinglar, yo bo'lmasa o'sha haligi oxirgi chiqqan o'sha nima deydi, variator korobka deb qo'yadi, o'shanaqasini. Yo mexanika, yo variator. Atak robot korobkani tavsiya qilmayman. Bu yerda mana zapas balonlari. Xullas, mashina deyarli yangi, finishga tayyor, chiqib yo'q ekan. Hozir narxini bilamiz. Egasi nomerini aytaman. Kimga mashina qiziq bo'lsa aloqaga chiqa olasizlar. Orqada sensorli datchiklar bor. Aka, narx qancha buni? 13 ming kami bor kelishiladi. Dehqonchilikmi aka? 5 ming puli bor. Demak, o'zingiz nomingizda mashina, o'zingiz mashinangiz. 5 ming puli bor odam telefon qila olsa kelishasizlar u yog'ini. Kelishiladi. Xo'p. Bermagansiz, aytib qo'ysak bo'ladi. Bunchaga bermadi, buncha qo'ssa berar ekan deb. Ko'raganlar bo'lgandir u. Demak, kelisha olsa mashinasida kelishiladi. Do'stlar, mana kim agar birinchi qo'l bo'lib olmoqchi bo'lganlar uchun mana 13 ming kami bor kelishaveramiz, 5 ming dollar puli borga ham beraveramiz deb aytib o'tyapti, faqat ishonchli insonlar bo'lsa. Nomeringizni aytib qo'ying. 97-lik 97 kodi bilan 456 82-84 raqamlariga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalaridan olasizlar. Bozoringiz bo'lsin aka. Lada Largus, o'sha pul topar mashinalardan bo'lsa, yuqorida tayyor bagajlari bilan ekan. 2000 necha dedingiz? 2014-yil ishlab chiqarilgan, oppoq rangda, kraskasi qayerlarda? Orqada bir qarit joyida, hozir ko'rsatiladi. 1.6mi bu? 1.6 Renault katta motor, 16 klapanlik. Propanni mana ko'ryapsizlar, hidi chiqmaydiganidan, injektorligidan qo'yilgan ekan-a. Xo'p. Yurgani qancha bo'ldi aka? 4 ta balon yangi, yumshoq balon qo'yilgan ekan. 300 qancha ming dedingiz? 310 ming yurgan ekan mashina. 2014-yilgi Lada Largus 310 ming yurgan. Bilasizlar, bunaqa mashinalar asosan bizda dalni yo'lga yuradi, o'sha Rossiya,
Toshkent, osha Voha, Xorazm, Samarqand asosan osha uzoq yo'llarga yuradigan mashina. Baquvvat mashinadan bu ham do'stlar. Yuqorida aytib o'tilgan uni bagaji. Yo'lda mana to'shakchalar ham solib qo'yilgan ekan. Bu yerda bir yo'l 3-chi qator o'rindig'iga ko'rsatib qo'yaman. Bu yerda 3-chi qator o'rindig'i ham joylashgan. Biz Damaslarning singari 7 ta passajir oladigan mashina. Hop, hop, hop. Hop. Zapas balon bu yerga joylangan-a? O'zi bu zavod qo'y bo'lmaydi, keyinchalik qilinadi, to'g'rimi? Hop, saloni mana ko'ryapsiz, bu yerda ham mana bemalol anchamcha yuk qo'yish mumkin joy bor va bu yerda sizning yotadi va bu yerda mana keyin bo'lar ekan 3-chi qator o'rindig'i-yami? Bemalol yosh katta odam ham o'tirib keta oladi. Biz ana Captiva deylik boshqa mashinalarda torroq orqa nisbatan. Katta odam qo'yilganadi. Ha bunday yosh katta insonlar ham bemalol mana 3-chi qator o'rindig'ida o'tirib ketishaverar ekan. Demoqchiman kengroq ekan. Xo'p, aka buni keyingi holatlari yaxshimi? Motor hadovat korobkalari? Prinsip torchki ham parkoplari bor tayyora. Uladigan kabellarigacha mana kabellari ham borgan. Xo'p. Keyin holatini yaxshi deyapsiz. Motor hadovat korobkasi chiqimi yo'q. Narxicha necha pul buni? Ha? 9000? Kelishiladi, kami bor. Qayerda mashinasi bu? Uch qo'rg'onda mashinasi. Anjon nomerda. Dokumentda muammo yo'q. Xo'p, bermagan zat qo'ysa bo'ladi. Manchaga bermadi, manchaga qo'ysa berar ekan deb. Eng balatni aytib qo'yaylik, yashni qarab telefon qilishadi-da hisobini chiqarish. 8 dan oshdi so'raganlari. Demak, o'shanga qo'shganga beriladi. Ishonchli insonlar bo'lsa, bo'lib berishga ham berorasizmi? Boshlanishiga tuzukroq pul bersa? Yo'q, bo'lib berishga emas. Bankga berasiz. Demak, Cheres bankga berorasiz. Xo'p, ma'lumot uchun nomeringizni aytib qo'ying. 99 kod bilan 141 97 71 raqamlarga telefon qilinglar. Qolgan biz aytmagan ma'lumotni priyam egalaridan olinglar. Bozoringiz bo'lsin aka. Avtobozorda Cobalt 2014 yil ishlab chiqarilgan ekan. Mokri svetda 214 ming tezda. 207 ming. 207 ming ekan bo'lsa, 4 ta balon yangi ekan, balon qo'yib qo'yilgan 4 ta. Xo'p. Buni teknik holatlari yaxshimi aka? Motor hadovat korobkalari chiqimi yo'q-a? Gazi bor. Gazi bor. Gazlari bor. Kraskasini o'tib yetta chaqachqolari bor. Ha, tekshirib olaveradi deyapsiz. Tekshirib olaveradi. Xo'p, pozitsiyasi 3-chi pozitsiya ekan do'stlar. 3-chi pozitsiyaning farqi 2 bilan 3 ta farqi nikel bo'ladi. Anchamcha ichlarida va mamdagi alyusovkalarda nikel bunaqa yaltiroq nikel yopishtirilgan bo'ladi. Hozir ko'rsatamiz ularni bir chekidan. Mana gaz aytib o'tilgan, 1.5 millionli motor, avtomatik sistema, kompyuterlari, xullas, yangi holatdan egalari yaxshi deyshapti. Xo'p, balon mana aytib o'tgandek, balon yaxshi. 205ga 15lik, 65lik balon ekan. Yumshoqqina mana yaxshi. Xo'p. Ichgan taraf razinsiz bo'lmaydi ekanmi? 14 bilan. Xo'p. Emulyator, magnetofon yoniq, media tizim va biyolar nikel deb aytib o'tilgan ekan. Shu chekiladi nikel. Bu o'sha 3-chi pozitsiyalarda bo'ladi. Xo'p. Xolasalar, orqasini ko'rsatib qo'yaman ochish uchun. Knopka qilib qo'yilgan ekan bu yoqqa. Xo'p. Xo'p, gazi bu yoqda 90 talik mana, 90 talik temir metal. Boshqa joylarni ochmadim. Hozir egasi nomerini aytaman. Nima deydi? Ma'qul kelsa, prem egalariga aloqa qilasizlar. Aka, narxini qancha deymiz buni? 8.5 ming aytdimiz. 8.5 ming so'ralyapti, kelishiladi. Albatta, sotilish bahosi emas. Hech pul berilmagan aytsa bo'ladimi? Bokoz 67 qilib ketishdi. 6700 dollarga berilmadi. Demak, qo'shganga beriladi. Dehqonchilikmi bu? Dehqonchilik. Dehqonlar shunaqa qaraylar mana. 6700 dollar qilishibdi baho. Lekin egalari 8.5 ming so'rayapti. Qimmat kelishib oladi-da boshiga. Huquqi bali olarmandi. Lekin sotishda arzon-arzon sotishadi. Dadil-dadil tushib berishadi. Xo'p, kimga agar dehqon egalaridan birinchi qo'l bo'lib olish, nima deydi?
niyeti bo'lsa, hozir nomerlarni aytamiz, aloqa chiqib ko'rasizlar. Necha raqamga telefon qilsangiz? 93 kodi bilan 915 94 94 raqamlariga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotlarni egalarini olinglar. 7 ni pastdan tepasidami? Tepada. 7 ni teparog'ida kelishiladi. Kimga qiziq bo'lsa aloqa chiqib ko'ringlar. 5000 puli boriga 5000 puli borga bo'lib berishga 6 oygacha beraman. 6 oygacha bera olasiz, 5%. 5% shunday beraman. Kelishsam bo'ldi. Demek ishonchli inson bo'lsa bo'ldi. Ishonchli inson. Anjonlikka ham bera olasizmi? Qardorimiz bor Anjondan ham. Ammo puli 5000 emas, 4000 naq cho'ntakda 4000 naq puli bor. Kelishadi. Kelishiladi. 6 oy, 5 oy, 6 oygacha bo'lsa, so'ng davrimiz qilib beraman. Aha. Davrimiz qo'lada o'sha. Aha. Prosto davrimiz qo'lada. Qachon pul uzgandan keyin dokument qilamiz. Demak, uylar rasmiylashtirib nima qilib olinadi? Baribir ishonch bo'lishi kerak-ku. Pul bergan haqida, siz uni mashinani bergan haqida. Ya, nima qilinadi? Demak, syomkadan keyin batafsil gaplashamiz siz bilan. Avtobozorda Nexia 3 2017 yilda ishlab chiqarilgan, qop-qora rangda, kraskasini toza deyapsiz? Kraskasi toza. Petno rektovka ham yo'q. Eshitmadim. Yurgani qancha bo'ldi? 120 ming. Yurgan. Gazi bor. Gaz qo'yilgan. To'rtta yangi balon qo'yilgan, gazlari bor. Xo'p. O'sha kuni pozitsiyasi ikkinchi pozitsiya ekan. Kraskasini toza deyapti egalari. Yurgani 120 ming dedi, eshitdilaringiz. Saloni va media tizim, korobka mexanika, emulyatori. Orqasini ko'rsataman, oldini ochmayman. Endi motor hadova korobkasini yaxshi dedi, eshitdilaringiz o'zlaringiz. Texnik holatda yaxshi degandan keyin ochib vaqtcha cho'zish kerak yo'q. Orqadan ko'rinish mana gazlari 80 talik bo'lish kerak, adashmasam, yana bilmadim. Adashayotgan bo'lsam kommentariyga to'g'rilab qo'yasizlar. Eng qizig'i egalaridan ekan bu do'stlar, dehqon egalaridan. Mana orqadan ko'rinish. Aka, narxi qancha so'ralyapti buni? 8.5. Kami bor kelishiladi. Necha pulga berilmadi bu aka? Ertalab. 8050 ga bermaysiz. Demak, qo'shganga berasiz. Hozir ustoda saqlashib qopti. 8050 bo'lsa, hozirgina uni oq Nexia 3 ko'ryapsizmi? Uni 3-chi Nexia 3 8500 dollarga sotildi. 2019 ekan, oppoq ikkinchi pozitsiya. Bu ham toza, bu ham toza. Nomeringizni ayting, batafsil ma'lumot. 99 kod bilan 639 4270 raqamlariga telefon qilib, batafsil ma'lumot o'sha raqamdan olishadi. Nomeri, firma nomeriga muammo bo'lmaydimi? Muammo yo'q, har qanday yo'l. Bir kunda nomingizni yozib oladi, xudo xolasa, muammosi yo'q. Muammosi yo'q. Aha, kimga qiziq bo'lsa aloqaga chiqib ko'rasizlar.